bu imkoniyatdan foydalanib, men uzr so'ramoqchiman. Chunki men tashkilotning vakili bo'lganimdan keyin o'zimizga ham buni qabul qilishimiz kerak. Bu xatolar bizga katta dars bo'ldi. Shu xatoni qaytarmasligi uchun harakat qilamiz. Migratsiya agentligining Moskvadagi vakolatxonasi ochilish arafasida. Moskvadagi vakil Said Nomon Mansurov bugun jurnalistlar, huquqshunoslar, jamoatchilik faollari bilan uchrashuv o'tkazdi. Farg'ona uyi madaniy markazida o'tkazilgan mazkur uchrashuvni Buyuk kelajak nodavlat notijorat tashkiloti tashabbus guruhi va ekspertlari tashkillashtirgan. Rossiya O'zbekiston o'rtasidagi mehnat migratsiyasi muammolariga bag'ishlangan yig'in ochiq muloqot tarzida o'tkazildi. Tadbirdan so'ng Said Nomon Mansurov BBC O'zbek xizmatiga intervyu berdi. Bir oyda ichida bizga 100dan ortiq subsidiyadan fuqarolarimizni imkoniyat bo'yicha qidirib olib uyga jo'natdik. Ulardan minnatdorchilik ko'ryapmiz. 20dan kishi yaqin biz jo'natdik. Hujjatlari yo'q, migrantlar, ish muhojirlar o'zining huquqlari buzilgan tomonlama yo'pili yo'q, O'zbekistonga qaytmoqchi bo'lgan O'zbekiston davlat tomonidan qoplangan imkoniyat yaratdik. Afsuski, avvalambor haligi yomon xabarlar ham bor, kimdir o'tib qoladi, kimdir ishxonada, vazifa ishda yoki har xil sharoitlar bo'ladi. O'shalarni shu odamlarni O'zbekistonga qaytarib, o'zlari qarindoshlariga qaytarib berishchi 10dan ortiq kishi qaytarildi. Men uni 10dan ortiq gruzlar. Gruzni degim kelmayapti, buni inson demoqchiman, chunki bu rosa qiyin. Mandan so'rashdi, 10 ko'p emas, men uchun bu bir kishi ham juda ko'p. Tadbir davomida O'zbekiston fuqarolarini migratsiya agentligi orqali ommaviy ishga yuborilishi eng ko'p muhokamalarga sabab bo'ldi. Huquqshunoslar agentlik orqali ishga yuborilgan o'nlab o'zbekistonliklar og'ir ahvollarga tushib qolganliklari bois yordam so'rab murojaat qilishganini bildirishdi. Agentlikchi bu borada nima deydi? Men qiyin bu menga savol berish, chunki javob berish, chunki men bir oy hozir o'sha yerda ishlayapman va ozgina vaqt kerak o'rganib uchun. Chunki mana hozir prezentatsiyada 1000dan ortiq work number bo'yicha bu yilda yil davomida o'tib o'tgan bo'lsa, bu ekonometrika degan narsada vaqt mobaynida o'rganib chiqish kerak. Hozir oqmi qorami aytib o'tish bu noto'g'ri bo'ladi. Biz o'rganib chiqishimiz kerak, qarashimiz kerak, analiz qilib chiqishimiz kerak. Jiddiy tomonlama qarab chiqib, bu yordam berdimi, noto'g'ri bo'ldimi? Mana hozir auditoriyada gapirgan holda O'zbekiston davlat hukumatı tomonidan ork naboridan tashqari xususiy nabor ham ork nabor orqali imkoniyat berildi. Bu degani bozorda hozir raqobat bo'ladi. Bu bozorda hozir har xil tashkilotlar xohlasa davlat tomoniga keladi, xususiy tomonlama keladi. O'sha hujjatlarni yuridik tomonlama namunasini tarqatish kerak. Chunki ertaga yuristlarimiz Rossiyada himoya qilgan paytda juda ko'p holda yuridik hujjatlar yetarli emas. Fuqaro xafa bo'ladi. Mana yordam bermadilar. Lekin biz odamgarchilik bilan yuridik tomonini qarab chiqishimiz kerak. Ish beruvchini to'g'ri hujjatni to'ldirishga majburlashimiz kerak qaysi tarafdan? O'zimizni bilimimiz tarafidan. Biz tushuntirishimiz kerak, biz O'zbekiston fuqarosi barcha fuqarolarimiz o'z huquqlarini bilishadi deb asosiy fikrim shu inobatdan sizlar ham yordam bersalaring eng katta deylik yordamchilik bizga ham bo'lardi deb o'ylayman. Agentlik orqali kelib qullikka tushib qolgan yoki ish haqini ololmay muammolarga uchrab qolgan muhojirlar ham juda ko'p. Ular mana shu davlat agentlik orqali kelishni umuman qoralashgan, ko'chada qolgan, pulsiz qolgan xonlar ham bor. Bu holatlarni qanaqa izohlaysiz? Hozirgi paytda mana bir oy ishlagan bo'lsam, tajribada siz aytib o'tganingizdek, o'sha nabor bo'yicha agentlik tomonidan jo'natilgan ham kamchiliklar bor. Buni bekitish kerak emas, bu sir emas. Shu fuqarolarga biz yuridik tomon tashkilotlar bilan hamkorlikda hozir yordam beryapmiz. Birinchidan bu imkoniyatdan foydalanib, men uzr so'ramoqchiman. Chunki men tashkilotning vakili bo'lganimdan keyin o'zimizga ham buni qabul qilishimiz kerak. Bu xatolar bizga katta dars bo'ldi. Shu xatoni qaytarmasligi uchun harakat qilamiz.
mana Valentina Chupik degan yuristimiz bor, bu huquqshunos, butun migrantlarni himoya qiladilar. Valentina bilan asosiy maqsadimiz hozir institutlashtirilgan holda shartnoma tuzish va buni harakatini bunaqa vaziyatlar qaytarmasligi uchun asosiy qadam bosish.